Osmanlı imperiyasının parçalanışı hakkında kısaca düşünce. Kiriş sözü. 19. asır Osmanlı imperiyasının tedrici yemirilişiş devri bulup, G'arbda onu Avrupa'daki bir kesel deb ataydigan bo'lib qolgan. Chet ellarning tajovuz qilishi, millatchilik harakatlarining avjishi va ichki jihatda islohot elib berish tirishchanligining ta'siriga uchragan Osmanlı imperiyasi uyushush kuchini va dunyoga bo'lgan ta'sirini asosan yo'qotgan edi. Uning Birinchi Dunyo urushidagi mag'lubiyati natijada imperiyaning parchalanishini va Mustafa Kemal Atatürk'ning rahbarligida hozirgi zamon Turkiyaning bardıq kelishini keltirib chiqargan. Osmanlı imperiyasining 18. asrning oxirlaridagi yemirilishi. 18. asrning oxirlariga kelganda Osmanlı imperiyasi harbiy va madaniyat jihatdagi bir kuchlik davlat deb qaralmaydigan bo'lgan edi. Bu chekinish 1798-yili Napolyon Bonaparte Misrga besib kirib, uni ishg'ol qilganda ayon bo'lgan bo'lib, bu Yevropaning ahli salib urushidan keyin tunji qitim Osmanlı ziminiga besib kirishi deb hisoblandi. Gerçi Angliya armiyasi oxirida Fransiya armiyasini Misrdan qo'g'lab chiqargan bo'lsa-mu, ammo Misr dastlabda Osmanlı Sultan Selim III tarafidan Fransiyaliklarga qarshi turish uchun avatgan ulug'vor Albaniya generali Muhammad Alining kontrolligiga tushgan edi. 1805-yildan boshlab Misr unumli holda o'z oldiga mustaqillikni jakalagandan keyin Osmanlı imperiyasi bir asr davomlashgan zimin yo'qotish va Yevropaning Osmanlı ishlariga aralashishi musofasining boshlanganligiga simbol bo'lgan. Tanzimat islohoti va imperiyaning davomliq yemirilishi. 19. asrning boshlarida Osmanlı imperiyasi Gretsiya mustaqillik urushida mag'lubiyat bo'lishini o'z ichiga olgan muhim xrislarni boshdan kechirdi. Bu urush Osmanlıning Gretsiya zaminini yo'qotib qo'yish bilan oxirlashdi va Osmanlıning an'anaviy harbiy sistemasining ojizligini oshkorlaydi. Buning qarta imperiya bir yurish zamoniylashtirish tirishchanligini ilib bordi. 1839-yilda yo'lga qo'yilgan Tanzimat islohoti Yevropaga o'xshash harbiy, byurokratik va qonun sistemasini zamoniylashtirish ustida izlandi. Bu liberal g'oyaning turkisida yosh bir avlod islohotchilar imperiyani qaytadan shakllantirishga urinadi. Bu tirishchanliklar 1876-yili parlamentning asosiy qonunining ma'qullanishi bilan eng yuqori pallaga yetgan edi. Biroq Serbiya, Qoratog' va Ruminiyaning mustaqilligini keltirib chiqqan Rossiya-Turkiya urushida ig'ir mag'lubiyatga duch kelgandan keyin Sultan Abdulhamid II asosiy qonunni vaqtincha to'xtatib 30 yil mustabid podshoh sifatida hukmronlik qilgan. Abdulhamid II mustabid hokimiyat yurgizgan bo'lsa-mu, iqtisodni zamoniylashtirish va ul asla taraqqiyotini yo'lga qo'ydi. Biroq uning hukmronligi millatchilik harakatini rahimsizlarcha bostirish bilan buzildi. 1881-yili Osmanlı ommaviy qarz boshqarish organi qurilgandan keyin Yevropaning Osmanlı imperiyasiga bo'lgan moliya kontrolligi texmi kuchayib ketdi. Qarzdan qutulish uchun Osmanlı imperiyasi boj yig'ish huquqini Yevropa davlatlariga o'tkazib berdi. Bu qaror imperiyaning egilik huquqini texmi ojizlashtirib etdi. Armeniya Zartong, ya'ni uyg'unish qatorliq millatchilik harakatlariga o'xshash kuchli raqobatlarni paydo qildi.
1895-yildan 1896-yilgacha davomlashgan Armeniya uyg'unish harakati davlat tarafdan tasdiqlangan qirg'inchilikni o'z ichiga olgan zo'ravonlarning o'ch elishini keltirib chiqardi. Bu jarayonda taxminan 200 ming Arman xalqi qirilgan edi. Yosh turklar inqilobi va imperiyaning oxirlashishi. 1908-yili yosh turklar deb atiladigan bir turkum islohot ilib berishni xohlaydigan ziyolilar va harbiy ofitserlar Sultan Abdulhamid II'ni ag'dirib tashlab, Osmanlı imperiyasini o'zgartirishni nishon qilgan inqilobni qo'zg'aydi. Dastlabda ular 1889-yilda qurilgan Parijni bazasi qilgan ittifoq va taraqqiyot komiteti rahbarligidagi yangi hokimiyat zamonaviylashtirish va asosiy qonun orqali boshqarishni maqsad qilgan edi. Biroq uzun o'tmayla ularning o'z ichida bo'linish paydo bo'ldi. 1913-yildagi harbiylik siyosiy o'zgarish Anvar Poshoni o'z ichiga olgan bir qism qattiq millatchilarni hokimiyat beshiga chiqardi. 1914-yili Anvar Poshonning boshchiligida Osmanlı imperiyasi Germaniya tarafda turib, Birinchi dunyo urushiga qatnashdi. Bu urush Osmanlı imperiya uchun bir cho'ng ofat ilib kelgan deb qarashga bo'ldi. Sharqiy Anadolu'dagi Ermenilarning Yevropa ittifoqdosh davlatlar bilan hamkorlashganligi to'g'risidagi ayblashlar Osmanlı tarixidagi eng ichinishli voqealarning biri deb tanilgan Armeniya irqiy qirg'inchilikni keltirib chiqardi. 1915-yildan 1917-yilgacha bo'lgan 2 yil ichida taxminan 1,5 million Arman xalqi o'ldirilgan bo'lib, nurg'un kishilar rahimsiz sharoitda majburiy o'zgartirish, qul qilinish yoki chegaradan qo'g'lab chiqarish fojialariga duch keldi. Osmanlı imperiyasining 1918-yili Birinchi dunyo urushidagi mag'lubiyati uningga eng oxirgi zarbini bergan bo'ldi. Yosh turk hokimiyati ag'dirildi. Sultanning huquqi ittifoqdoshlarning kontrolligidagi shaxs sifatida vaqtliq asliga keltirildi. Hozirgi zamon Turkiyaning barliq kelishi. Birinchi dunyo urushidan keyin Mustafa Kemal Atatürk boshchiligidagi turk millatchilari Yevropa ittifoqdosh tajovuzchi kuchlariga qarshi mustaqillik kurashini qo'zg'aydi. Jazbidor va qobiliyatli armiya ofitseri Mustafa Kemal yangidan gulinayotgan o'ttir burjuaziya sinfi va harbiy qo'mondonlarning chin qo'llashiga erishib, Anadolu zaminini chet el tajovuzchilaridan qaytarib oldi. 1923-yili millatchilik harakat Osmanlı sultonligini amaldan qoldirib, Türkiye Cumhuriyetining qurilishi bilan oxirlashdi. Lausanne shartnomasi Türkiye'nin igilik huquqini e'tirof qildi. Osmanlı imperiyasining qolgan zamini Fransiya va Angliya o'rtasida millatlar ittifoqining havolasi bilan bo'linib olindi. Türkiye'nin birinchi prezidenti bo'lish sifati bilan Mustafa Kemal Atatürk millatini zamonaviylashtirish va dunyoviylashtirish uchun keng ko'lamli islohotlarni yo'lga qo'ydi. U ommaviy ma'rifni barpo qildi, iqtisodni isloh qildi va sekularizm va zamonaviylashtirishni asos qilgan birlikka kelgan milliy kimlikni barliq keltirish uchun tirishdi. Osmanlı imperiyasining yemirilishi natijada zamonaviy mustaqil Turkiyaning barliq kelishiga yo'l ochib berdi. Shuning bilan necha yuz yillik zavollikqa xotim berib, yangi o'zgarishga miros qoldirdi.